Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Yozlarda, karantinlarda charchamang yuribsizlarmi? Ishlar, o'qishlaringga omad yor bo'lsin. Xudo xolasa bu yil o'qishga tayyorgarlar, jiddiy tayyorgarlar kirib ketadi. Dangasalik qiladiganlar yana dangasalik qilib yuraveradi. Mana bugun sizlar bilan birgalikda bu darsimizda, mana bu kitobimizda, demak, ingliz tili davlat test markazi tomonidan 2019-testlarini, yil testlarini fe'llar, ya'ni verb mavzusini ko'rib chiqamiz. Qani 1-2-3 ga boshladik. Birinchi testga e'tibor qaratinglar. I bought a new computer last week. Last week nima qilasizlar? O'tgan hafta yangi kompyuter sotib oldim. But it nuqtaga demakki verbni, fe'lni qo'shishimiz kerak ekan. So I took it back. Took it back tekst qo'yinglar. Men uni olib bordim. Uni olib borgan bo'lsa, tookni ham dumaloq qilib qo'yinglar, past zamonga ishora qilyapti. Kompyuter ishlaganmi, ishlamaganmi? Kompyuter ishlamagan. Men aytmoqchimanki, bejavob bo'lmaydi demoqchiman. Bejavob bo'lmaydi. Endi took fe'limiz pastda bo'lganligi uchun bunga sizlar present qo'ya olmaysizlar. Shuning uchun a bilan d o'chib ketadi, to'g'ri javobimiz c qoladi ekan. Didn't worry. Ikkinchi testga e'tibor bilan qarataman. Usually the cows dumaloq qo'yamiz. Birlikku to'g'rimi? Noto'g'ri, ko'plik. In this farm birlik. Ko'pchilik odamlar mana shu testga abituriyent bolalar farmga qarab turib birlik qo'yishga harakat qiladi, bilmasdan is qo'yib oladi. Lekin milk degan so'zga e'tibor beringlar. Farm milk qilinadimi yoki cow milk qilinadimi? Cowlar milk qilinadi. Shuning uchun is eng xato javob hisoblanadi. Biz uni o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Endi usually degan so'z, qaysi zamonda kal so'zi? Present simple. Ikkinchidan twice a day qaysi zamonda kal so'zi? Present simple. Present simple da a javobdagi past simple o'chirib tashlaymiz, c javobdagi perfect ni o'chirib tashlaymiz, bitta to'g'ri javob qoladi ham bo'lsa. Are milked. Gapni mazmuniga e'tibor beringlar-da. Odatda deyapti, sigirlar, deyapti, bu fermadagi sigirlar kuniga 2 marta sog'iladi, passivda bo'layotgan ekan. 3-testga e'tibor bilan qarataman. Who this building by. Gapni mazmuni bu bino kim tomonidan qurilgan. This building dumaloq qo'yamiz. Ko'plikku to'g'rimi? Noto'g'ri. Dumaloq qo'yib birlik deysizlar. Birlikka hech qachon b javobdagi have qo'yilmaydi, o'chirib tashlaymiz. Birlikka hech qachon c javobdagi are qo'yilmaydi. A javobning ma'nosi bino qurdi. Bo'lmaydi. Chunki oxiridagi by degan predlog uni passiv qiladi. Bino quriladi bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobni biz d qilamiz. Was built. Tushuntirib bera olyapmanmi? Okay, 4-testga e'tibor beramiz. She a famous writer one day qo'shini ochdi aytgan ekan. Bu bir kun kelib mashhur inson yozuvchi bo'lmoq desa, ikkinchi odam nima deyapti? Yes, I think you are right. Siz haqsiz, to'g'risiz. Endi she'ga nisbatan men qaysi javobni qo'ya olmayman desa, c javobdagi verbni qo'ya olmayman. Ana endi she is being the ma'nosi odatda misol uchun gapga e'tibor beringlar-da. She is dan keyin bironta sifat qo'yishimiz mumkin. She is misol uchun happy. She is happy degan ma'nosi umumiy ma'noda olganda u xursand degan ma'noni bildiradi. Agar she is being happy degan ma'noni qo'ysalaring, umumiy ma'noda emas, faqat hozirchalik degan ma'noni bildiradi-da. Endi hozirgi testimizga one day dumaloq qilasizlar, u hozirchalik emas. Hozirchalik, shuning uchun a javobni o'chirib tashlaymizda. D javobdagi izni ham o'chirib tashlaymiz. U faqat kelasi zamondagi ishora qilyapti. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 5-testga e'tiborimizni qaratamiz. Jane in her house painted. At the moment dumaloq qilib qo'yamiz. Continuous degan variant bizda C javob ekan. 6-testga e'tibor qaratamiz. My favorite film in 5 minutes. Endi dumaloq qilib qo'yamiz. 5 minutes tekst qo'yamiz. Odatda in degan predlogdan keyin vaqt, kun, soat, minut, yil, oy, hafta, vaqt ko'rsatkichlari kelsa, in degan predlog future ga ishora qiladi. Future ga ishora qilsa bizda a javob to'g'ri emasmi? Noto'g'ri. Nima uchun? Chunki bu yerdan keyin b'dan keyin fe'lni birinchi formasiga kelishi xato. To'g'ri javobimiz d bo'ladi. The film starts bo'ladi. Ana endi biz qanday qilib turib kelasi zamonga present simple qo'yamiz? Ikkita holatda qo'yamiz. Birinchisi sizlarga ma'qul bo'lgan, sizlar eng ko'p bilganlar jadval, raspisiya bo'yicha harakatlangani uchun present simple qo'yiladi. Ikkinchi eng oson jihati, eng oson va aqlga to'g'ri joylashadigani gapni egasi narsa bo'ladi. The film, match, bus, train,
Ya'ni ana shunaqa gap degan narsa bo'lganlarga present simpleni qo'ysalaring, u futurega ishora qiladi. Okay? 7-chi testga e'tibor qaratamiz. When we came back, biz qaytib kelganimizda, came'ni dumalab qo'yamiz. Past deb yozib qo'yasizlar. Past gapga present qo'ymayman yoki future qo'ymayman deb qasam ichasizlar. Biz kecha kelganimizda degandan keyin A javobdagi hozir, C javobdagi umumiy, hozir, D javobdagi kelajakda degan so'zlar qo'yilmaydi. Bular eng xato javob hisoblanadi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B dagi was making bo'ladi. Gapning ma'nosi biz kecha qaytib kelganimizda u coffee tayyorlayotgan edi. 8-chi testga qaraymiz. When ... you receive a telephone call from them. Received deb ma'no qilib qo'yamiz. Fe'lni qanaqa formasi desa, ing formasi emas. Agar ing bo'lganda biz A javobni yoki B javobni qo'ysak bo'lardi. O'chib ketdi bu javoblar. Receive fe'l 3-chi formasimi? Yo'q, agar 3-chi formasi bo'lganda biz C ni qo'yardik. C javobimiz o'chib ketdi. To'g'ri javobimiz did bo'ladi. Qiziqarli narsa aytay sizlarga. When odatda past simple'ni so'roq olmoqchida. Shuning uchun biz buni belgilaylar ekanmiz. 1 2 3 boshladik. 9-chi testga e'tiborlarni qaratyapman. Xini tagiga chizib qo'ysizlarda going ing ismni dumaloq qilib qo'yamiz. 1 2 3. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Is he going? Agar going emasda o'lmas. Went yoki gone bo'lganda sizlar has qo'ygan bo'lardilar. Go ni o'z bo'lganda will qo'ysalaring yoki does qo'ysalaring bo'lardi. Qiziqarlisiga e'tibor bering. Is he going to be an economist? Iqtisodchi bo'lmoqchimi? Going to ni bu yoqda. Going to aslida ikkita holatda ishlatiladi. Birinchisi ataylab qilingan rejalarga ishlatiladi. Ikkinchisi bo'lish arafasida bo'lgan ishlarga ishlatiladi. Ataylab qilinadigan ishlar ikki xil bo'ladi. Yaqin kelajak, mana bugun I am going to watch TV, yoki uzoq kelajak, I am going to be a doctor, doktor bo'lmoqchiman. Bu yoqda ekonomist uzoq kelajakdagi rejalarni aytgan ekan. Okay? 10-siga keldik. What ... he do. Do'ni dumalab qo'yamiz. Fe'lni birinchi formasi. Fe'lni birinchi formasiga qaysi birini qo'yamiz desa, is qo'yilmaydi, has qo'yilmaydi. Do yoki does. Ko'pchilik bolalar do'ni tanlayman deydi, lekin xato. Xini dumalab qo'yamiz. Xiga nisbatan do emas, does qo'yilar ekan. 11-testga tez o'tib ketyapmiz. What kind of books ... you interested explain. Tepasiga sifat deb yozib qo'yasiz. Ko'pchilik bolalar buni abituriyent bolalar bu fe'lni ikkinchi yoki uchinchi formasi deb o'ylaydi-da, bunga have qo'yib xato qilishadi. Aslida interested bu sifat. Xuddi bored, tired, confused, surprised, shocked degan sifat bu. Sifat deb ajratib olishlaring kerak. In degan predlog qarab turib, buni sifat ekanligini bilsalaring bo'ladi. Sifatlarga biz nima qo'yamiz? Have, do, didlarni qo'yamiz emas, to be fe'lni qo'yiladi. To'g'ri javobimiz C bo'ladi. 12-chi test juda ham oson. Watching ni ing-sini dumalab qo'yasizlar. You ga nisbatan yoki are yoki were, C bilan D o'chib ketadi. Phone ni dumalab qo'yasizlar. Tepasiga past deb yozib qo'yasizlar. Past gapga are emas, A javob o'chib ketadi. B javobdagi were qo'yilar ekan. 13-chi testga e'tiborlarni qaratyapman. How many contracts ... you make last month? Make text qo'yasizlar. Fe'lni birinchi formasi. Fe'lni birinchi formasiga men C javobdagi had ni qo'ya olmayman. Had 3-chi formula ishlatiladi. Xo'sh, ana endi last month dumalab qo'yamiz. Last past simple the kaliti so'zi. Past simple esa will dan do qo'ymaydi. O'chirib tashlaymiz, ularga did qo'yiladi. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 14-chi test. ... some lines in the zoo. Lines ni dumalab qilasizlar. Ko'plikka is qo'yilmaydi. Shuning uchun B, C, D lar o'chib ketib, to'g'ri javob A qolar ekan. 15-chi test. ... some chairs ni dumalab qilamiz. Ko'plikka is qo'yilmaydi. Ko'plikka are qo'yilar ekan. To'g'ri javobimiz A bo'ladi, 0 bo'ladi. 16. ... days in a week. Sizlarning listlaringga m qo'yilganmi? Okay, aslida m emas, u in bo'ladi. Xo'sh, days ko'plikka is qo'yilmaydi. To'g'ri javobimiz D bo'ladi, 7 days in a week. 17-chi testga e'tibor qaratamiz. ... a lot of books ko'plikka is qo'yilmaydi. A bilan B, D lar o'qiladi. To'g'ri javobimiz C qolar ekan. 1 2 3. 18-chi testga e'tibor qaratamiz. A lot of bread. Bread ni text qo'yamiz. Uncountable noun ga esa are qo'yilmaydi, is qo'yiladi. Shunda A javobimizdagi 0 o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz there is bo'lar ekan. There is tarjimasi bor deganida.
bu ijobdagi those tarjimasi ana ular ko'plikka ishlatilyapti, unga is qo'yilishi xato bo'ladi. Say jobdagi e'tibor beriladi, say jobdagi it isn't. Buni tarjimasi bu emas. Biz mana misol uchun mana shu testlarda javobda it is tursa yoki there is tursa, biz nimaga qarab turib it is qo'yamiz yoki nimaga qarab turib there is qo'yamizsa, e'tibor beringlar, it's a baker's stage qo'yishlarda it's a baker's tepasiga joy yozib qo'yishlar. Joylar kelayotgan bo'lsa yoki vaqt deb qoladigan bo'lsa, misol uchun tonight, today, joy vaqt kelayotgan bo'lsa it is qo'yilmaydi. It is qo'yilmaydi. There is qo'yiladi. Farq shunda. There is da joy bilan vaqt qo'yiladi. Okay? Misol uchun there is a film on TV joy tonight paid. It is desa it is a film deb qo'yasizlar bo'ldi. On TV deb aytib o'tirilmaydi. Tonight deb aytib o'tirilmaydi. Okay? 19-testga keldik. Nuqta a few men. Men deb dumaloq qo'yamiz. Ko'plikka say javobdagi zerani qo'yamiz. 20-test nuqta beef. Beefni tayinsiz qo'yamiz. Uncountable nounga are qo'yilmaydi. Say javob o'chib ketadi. A javob avtomatik o'chadi. Those ko'plik is birlik. To'g'ri javobimiz D qolar ekan. 21-testga e'tibor qaratamiz. Nuqta people outside. People ko'plikka D javobdagi zerani qo'yamiz ekan. 1 2 3 to'g'ri javobimiz D bo'ldi. 22 not any students. Students ko'plikka D javobdagi zerani qo'yamiz. 23-test nuqta any milk. Milk nima qo'yamiz? Uncountable nounga A javobdagi zerisni qo'yamiz ekan. 24 nuqta water. Uncountable nounga A javobdagi zerisni qo'yamiz. There is a lot of water in the jug. 25 nuqta car. A car nima qo'yamiz? Birlikdagi otga esa biz to'g'ri javobdagi D ni qo'yamiz ekan. There is a car. Bitta mashina bor ekan. 26 I nuqta French for the time of being. For the time being tegishsiz qo'yasizlar. Tepasiga aynan hozir deb qo'yasizlar. Ya'ni it's a moment sinonimi. Noun sinonimi. Bu present continuous count so'zi. Present continuous kelgan variant esa bizda topamiz 1 2 3 juda ham to'g'ri javobimiz C ekan. 1 2 3. 27-test to'g'ri javobimiz haqiqatan ham A bo'ladi. Mehmet is listening to the radio. Bu javobni nimasi xato? Bu javobni mazmunini qaranglarda. Mehmet radio tinglandi. Men sizlarga qiziqarli narsa aytay. Radio bu yoqda to'ldiruvchi bo'lyapti. Tagiga chiziqcha chizib qo'yamizda to'ldiruvchi objekt deymiz. Objekt bo'lsa bori fe'lni passivda kelishi shubhali bo'ladi. Mazmunini buzib qo'yadi. Radioni tinglandi. Bo'lmaydi-da. Say javob Mehmet tepasiga he deb yozib qo'yishlaring ham bo'ladi. He'ga nisbatan biz listen emas, listens qo'yishimiz kerak. D javobim xato. He'ga nisbatan have emas, has qo'yiladi. 28-testga e'tibordan qarataman. Teacher takes to he yoki she deysizlar. A javobdagi C javobdagi noto'g'ri javoblar o'chib ketadi. Qaranglar, mana xuddi shu qoida. The teacher aslida borki mana shu 28-testga men intervyu berib ketay sizlarga. The teacher teacherga nisbatan e'tibor beringlar, verb qo'yilmaydi-ku. Gapimiz. Demakki, teacherga nisbatan verb asked xato, is asking to'g'ri bo'ladi. O'qituvchi savollar so'rayapti. 29-testga e'tibor qaratamiz. He nuqta a book now. Now deb nima qilamiz? Continuous so'z bo'lsa, to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Cho'zib o'tirmasdan o'tib ketamiz 30ga. They nuqta after the kitten. Ular mushukchani orqasidan yugurmoq. They'ga nisbatan e'tibor beringlar, B javobdagi has qo'yilmaydi. C javobdagi runs qo'yilmaydi. D javobdagi e'tibor beringlar are run. Buni ma'nosi yugurildi. Boyagi qoidada qaranglar, kittenni tagiga chiziqcha chizib qo'yamiz. 3 sekund ichida 1 2 3 chizib bo'ldik. Tepasiga objekt deb yozib qo'yamiz. 3 sekund ichida 1 2 3 yozib bo'ldik. Objekt bo'lsa borku, bu yoqda fe'lni passiv qilsalar ma'nosi buziladi. Ya'ni ular mushukchaning orqasidan yugurildi. Bo'lmaydi. Agar mushukcha bo'lmaganda run ikkinchi ma'nosi ham borda, boshqarilmoq degan ma'nosi bor. Ular boshqarildi degan ma'noda kelishi mumkin. Mushukcha bo'lmaganda. Xullas to'g'ri javobimiz bitta yoqdan boshqarib A javobni belgilaymiz ekan. 31-testga e'tibor beramiz. Don't worry about your exam. Imtihondan xavotirlanma. I'm sure o'zidan keyin willni talab qiladigan fe'l ekan. Will keladigan bo'lsa to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. I'm sure you will pass. Endi nima uchun biz A javobni qo'ymadik?
u hali imtihonni o'tgani yo'q, endi o'tadi deyapti-da, endi o'tadi. Kelasi zamonga e'tibor qaratyapti. A javobdagisi постоянно o'tadi. C javobdagisi aynan hozir o'tyapti. D javobdagi will be passing, o'tayotgan bo'ladi. Bo'lmaydi. Will pass o'tib ketadi deyotgan ekan. 32-test. I anything. Since nima qilamiz? Xo'sh, since demakki nimani kalt so'z desa, present perfect kalt so'zi, to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 33. My father need to school this week. This week deb nima qilib qo'yamiz? Dadam meni maktabga bu hafta mashinada haydab obormaydi. Oboradimi? Chunki davomida we had an accident. Demak, obormas ekan. Aytmoqchimanki, biz bu yoqqa negativ gap qo'yishimiz kerak. Pozitiv bo'lmasa javobni o'chirib tashlayman. O'tgan zamondagi this week bor, o'tgan zamonga ishora qilmaydi, shuning uchun the javobni o'chirib tashlayman. Agar this ni o'rnida bor-ku, every week bo'lganda edi, a javob to'g'ri bo'lar. Every week. This week, every weekdan ajralib turganligi uchun the a javobni o'chirib tashlayman. Faqat to'g'ri javob B bo'ladi. Faqat bu haftalikgina xolos haydamayapti. Mashina so'rgandan keyin davom etib ketaveradi demoqchi. 34-testga e'tiborlarni qarataman. The examination .9:30. Don't be late. To'g'ri javob B dagi starts bo'ladi. Examination narsa, ular raspchani bo'yicha harakatlanadi. Present simple qo'ysak, o'zi future ga ishora qilar ekan.